Özümüz elə Ceydəri üzüm, eski uşaq kışlaqlar. Siyadələcək, Dəngəbaşdakı savuzunu ekspert də sorarıyım. Savuzu yoxdur. Salam aleyküm. Salam aleyküm. Mani vakilim bo'lgan rayon hokimi salgina fidoyi bo'lsa, natija boshqalarga nisbatan 10 karra ko'proq. Paxta ekamizmi, karishka ekamizmi, chesnok ekamizmi, piyozmi, uzummi, nima qilsak-ku shu xalqimiz manfaatdor bo'lib, shuni daromadini ko'rib, bola chaqasini boqib olish. Zo'r paxta. Sirdaryodan bir paxta qilib, shuning uchun ilm kerak, bilim kerak.